Navbatdagi mana 5 kechaga tayyor набор holatda qilib berdik. Mana bitta beshigimiz, moshinamiz, bundan tashqari kalaska, tog'ora, mini kirmasamiz, quyosh нагреватель imiz, bundan tashqari ovqatlantiradigan, tagida сушилка ham bor. Har bittasini, xudo xohlasa, egalariga eson-omon yetkazib boramiz. Bemalol aloqaga chiqib, доставка qildirsa bo'laveradi. Bundan tashqari assortimentlarimizdan hammasidan keng assortimentda qilib bo'lganmiz. Bemalol kelib, yoqtirib, xarid qilib kelsani, бесплатно доставка lar bilan chiqazib yuboramiz. Ko'pchilik bularni narx-navolarni Instagramga joylamas ekansizlar deyishyapti. Mana Telegram ссылка sini Instagram storiyasiga qo'yib qo'yaman. Bemalol qanaqa assortimentlar, narx-navosi kerak bo'lgan bo'lsa, aloqaga chiqib xarid qilib ketaverasizlar. Texnobaza оптом склад ini lokatsiyasini ham Telegramga joylab qo'yamiz.